Aka. Вообще nima tashlab yuborganni ko'ryapsiz suv. Ancha muncha tashlab yuborgan. U mana bu kabinet turibdi, mana. U pastda. O'sha yerda bo'lganda suv. Нормальный pasayib ketgan Chorvoq suvi. Yomg'ir, qor nimaga kerak bu? Yerib tushadi, hammasi suv ko'payadi. Ekologiyaga ta'siri juda katta. Mana shashlikxonalar qilib qo'yishdi tepasiga. Qani, Muhammad og'a, men qarab turaman, o'zingni otaraman, keyin biza jo'la.